Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xurram Sultonning 5 ta siri. 1-chi siri bu mustaqil va jasur tabiat. Tarixchilarning fikriga ko'ra, dastlab Xurram Sulton o'zini beparvolik bilan tutgan va shu bilan sultonni unga e'tibor berishga majbur qilgan. Biroq yaramas bo'lish kerak bo'lgan jazoning o'rniga Xurram Sulton Sulaymonning xonasiga va uning yuragiga kirib borgan. Siri kuchga qaramay zaiflik. Jahaldor raqibi Xurram Sultoni Mahidavron unga hujum qilgan. U qarshilik ko'rsatmagan. Xurram Sulton o'zini kaltaklashishga yo'l qo'ygan, lekin Mahidavronni sultondan uzoqlashtirgan. 3-chi siri o'z vaqtida kamtarlik. Xurram Sulton aqlli va tirishqoq edi. U sultonga uning ustozi bo'lishiga ijozat bergan va o'z mavqeini mustahkamlagan, kamtarligini namoyon etgan. Ushbu juftlikni zamondoshimiz tarixchi Ahmed shunday ta'riflagan: Raksalana podshohning go'zalligi bilan o'ziga bo'ysundirib, butun mamlakatga yagona sultonga aylanishni xohlardi. O'z maqsadida erishish uchun u juda ko'p narsalarga erishdi. Shu bilan birga aynan Sulaymon haqida quyidagicha gapirdi. Sulaymon Xurram Sultonning qo'lida qo'g'irchoq edi. U o'zining barcha imkoniyatlarini amalga oshirdi. 4-chi siri Xurram Sulton uchun quvonch manbai edi. Ko'pincha lord Xurram Sultonning o'zining derazadagi yorug'lik abadiy dam olish deb atagan. Uning yuzi har doim xursandchilik bilan chaqnaydi. Hatto uning yuragi qayg'uli va tabassumli porloq bo'lmasa ham, u Sulaymonga jamoat ishlari va tashvishlarni unutishga imkon beradigan quvonch va bayramona muhitni qanday qilib yaratishni bilardi. Bu podshohning yoqimli his-tuyg'ulari, ularning Xurram Sultonga sovg'a berishi, sevishini, himoya qilishini istardi. Xurramning 5-chi siri bu ularning ishonchsizligi va sultonga qaramligini namoyish qilish. Xurram Sulton har doim Sulaymonga sevgisi va unga qaramligini hatto ajralish yoki janjal paytida ham aytib bergan. U aytolmaganida u bu haqda xat yozardi. Mana buyuk sultonning shunday ta'sirli e'tiroflaridan biri. Biz Alloh tomonidan taqdir uchun yaratilgan bir-birimiz uchun yaratilganmiz. Hech qanday holatda men seni aslo tark etmayman. Robbi, men bu sevgimni bu dunyoda va olamdan o'tganimdan keyin qalbimda olib ketaman. Mening azizim, suyukli Sulaymonim, menga seni keyingi ko'rish uchun oltin, zargarlik, buyumlar, sovg'alar aslo kerak emas. Kanalımızı yoqan bo'lsa obuna bo'ling va like bosing.